Hop, bir tanışlar hakkında etiyatlar, pasportunu suruk, müddet tükengen eken pasportlarını, mail bu alakıda mesele eken, lakin bir Rus ayol gibi ülengen ekenler. Ve farzantları bor eken. Ve Rus ayol aliment gibi ergen eken, indi böyle ki çıkam yapken ekenler, şu hakkı. Bu kandı vaziyat oza. Endi o'zimiz ham xuddi shunday vaziyat, ya'ni O'zbekistonda ham hozir agar ajrashgan bo'lsa, alimentga topshirgan bo'lsa, hozir 5 yilligini oldindan to'lab qo'ymasa chiqarmayapti MIB O'zbekiston fuqarolarini. Yo, O'zbekiston u endi Rossiya fuqarosi emas ekan. Yo, Rossiya fuqarosi emas, lekin Rossiya fuqarosi bo'lsa ham Rossiya hukumatı Rossiya fuqarosini manfaatlarini himoya qiladi-ku. Rossiya fuqarosini bolasi aliment olish kerak, uni huquqin ta'minlash kerak. U otasi chet el fuqarosi ham qochib yurish kerak emas-ku. Yo, albatta. Yo, o'zi yo, aslida to'lash shart ortiq bilan to'lash kerak. Rus ayolmi, ukrain ayolmi, farzand seniki. Albatta u. Albatta u farzandni ta'minlash kerak. Savoq ko'tarib kelsam, uni nimasi to'lash kerak. Bu boshqa variantda uni to'lash. Ya'ni men aytmoqchiman, shunday holat bo'ladimi o'zi? Bo'ladi albatta. Chiqarmaydi. Ha, chiqarmaydi. O'zi O'zbekiston kiritishdan oldin ko'p mamlakatlarda o'zi bor edi. Ha, ya'ni avvaldan. Biz keyin kiritdik. Ularda hammasida bo'lgan bu qoidalar. Xo'p, Sheremetyevo aeroportidan orqaga qaytarib yuborishdi. Menga qanchaga zapret qo'ygan bo'lishi mumkin? Aytmagan ularga. Ya, mana shu holat, mana bu ham qaray ko'ryapsizmi? Shunaqa urush bo'lgandan keyin shunaqa holatlar paydo bo'lyaptiki, bu qonungadan bilmayman, qonunga deb tushmaydigan holatlarda. Ya'ni Rossiya qonunchiligi bo'yicha kirgizmaslikka hech qanaqa asos yo'q. Agar uni tekshirsiz, mana rasmiy xat yozsiz, Rossiya kirish taqiq bor deb javob bermaydi. Taqiq yo'q hech qaysi bazasida. Lekin shu qo'yib qo'ygan kirgizmaydi ham. Tushunasizmi? Bizda o'sha ba'zan 3 xil tipdagi odamlar bo'ladi. Aslida baxtindir balkim degan. EMP deb yozib qo'yadi, не пропускной deydi, ya'ni o'tkazilmagan xolos. Tushunmaysiz. A bunga bu haligi shunaqangi holatlar bo'lar ekanki, shu urushlar ta'sir qilib, davlat o'zi sekin narsa shu huquqiy holatdan chiqib ketib qolar ekanda. Mana shu holatga tushmaydi bu narsa. Va biz buni biz bir necha yillardan beri Rossiya kirishga taqiqlarni bekor qilish bilan shug'ullanamiz. Bunga yechim yo'q hozirgi kunda. Bunga huquqiy yechimni o'zi yo'q. Chunki taqiq borligini ham isbotlab bera olmaysiz. Chunki qo'liga qog'oz ham bermaydi, kirgizmaydi. Qo'li rasmiy qog'oz ham yo'q, rasmiy hujjat yo'q, Rossiya kirishga taqiq borligida hujjat yo'q. Kirgizmaydi. Kirgizmaydi. Huquqsizlik. Shunaqa. Qarang, mana shu aliment bo'yicha hurmatli muxlislar, endi biznikilar o'zi serurug'imiz bor, boy Jahongir aka aytdilar, farzandlarimiz ko'p bo'lishini yaxshi ko'ramiz. Lekin har doim oqibatini ham hisobga olish kerak. Hozir bir insonga 2 million rubl chiqarib qo'yibdi aliment. Shuni to'lasangina chiqasan debdi. Bu 2 million rubl degani qancha bo'ladi? 20 ming dollarmi? Ha, 20 ming dollar so'ra bo'ladi. U migrant 20 ming dollari bo'lsa, u yerda yurmasdi o'zi. Hozir shuning uchun hurmatli azizlarimiz, migrantlarimiz, u yerga borib uylanayotganlar, hamma narsani hisobga oling. Endi bir uyat bo'lsa ham aytamiz, bu hazillashadigan narsa emas. Hozir aytibdiki, u chiqadigan bo'lsang debdi, 18 yil aliment to'laysan debdi. 18 yil aliment to'laysan. A boshqasiga 5 yil aliment hisoblab beribdi, 2 million bo'libdi. 5 yil aliment to'laysan, 2 million, bu 20 ming dollar degani qayerdan topadi hozir uni? O'zini farzandi aslida. Endi tamom, u o'zi hal qilish kerak. Lekin hali bilib bilmay endi farzand ko'rish, oila qurish bu jiddiy masalalar. Jiddiy masala albatta. Endi juda jiddiy. Olib keting farzandingizni O'zbekistonga olib keling. Bermaydi ular? Bermaydi. Qanday beradi uni? U agar ajrashgan bo'lsa, alimentga topshirgan bo'lsa, u farzandni onasi bermaydi. U farzand onasidan ruxsat bo'lmasa qanday chiqaradi chegaradan? Endi ertaga tayyor jinoyatchi. Mana bizda ham 3 oy davomida aliment to'lamasangiz jinoyatchi qo'zg'atilib tergov bo'ladi-ku. Kerak bo'lsa, ozoddan mahrum qilish tariqasida jazo ham qo'llash mumkin. U yerda ham xuddi shu, mana ertaga urushga ketishga tayyor potensialni odam. Bu mana Botirjon aytdiki, hozir huquqsizlik ketyapti u yerda. Urush holatida mamlakatdan boshlansa kuchi ham mumkin emas. Yana bir masala Botirjon aka aytishyapti, u yerda operativ mana shuni qanday hal qilish mumkin? Qozonda ukamizni olib ketdi, ya'ni ukamni olib ketdi deyapti. 3 oylik registratsiyasi bor edi, lekin 8-9 soatdan beri qo'yib yormayapti. Uni kimga murojaat qilish kerak? Endi qarang, 8-9 soat ushlab turishi bitta odatiy hol degan. O'zi aslida qonunchilik bu 3 soatdan ko'p ushlab turmaslik kerak. 3 soatdan agar oshiq bo'lsa, demak biron bir ayib deb qo'yib, unga bir ish qo'zg'ash, yo ma'mur yo jinoiy ish qo'zg'ash kerakdi. Endi qarang, bu odatiy hol, bu doimiy bo'lib turgan narsa, ya'ni 1 kun, 2 kun ushlab turishlari ham bo'ladi. Yo ular pul talab qilib turgan bo'ladi, yoki bir shoshilmasdan hujjat tayyorlaydida. Agar hujjat joyida bo'lsa, borish kerak, ya'ni bir yurist yollab shu borib nimaga ushlab turishlar nima deganini murojaat qilish. Biz ilgari telefon qilardik,
telefonda cevap vermese ko'pchilik bo'lib telefon qilardik. Oxiri zerikkanda qo'yib yuborardi. Shu xotlardan bo'lardi. Yani, habitatsiga yetib borishga imkon bo'lmasdi, lekin agar yurist bo'lsa borib, o'zini tanishtirib, advokatni borib turib tanishtirib, shunaqa bu odam nega 3 soatdan oshiq ishlab turibsizlar, nima asosda degan narsani bersa, nima reaksiya bo'ladi, ya'ni qo'yib yuborishadi. Agar yo'q, agar aybi bo'lsa, ma'muriy javobgarlikka tortadi, keyin qo'yib yuboradi. 2023 yil fuqarolikka hujjat topshirdim. 2023 yil 18 dekabrda fuqarolik chiqqan ekan deyaptilar, ya'ni qaror chiqqan ekan. Bu qaror bilan birga VNJ annulirovim bo'ldi. Endilikda fuqarolikni olishdan boshqa choram yo'qmi deb bir inson yozdilar. Yo, fuqarolikda hujjat topshirgan bo'lsa ham, masalan, o'sha fuqarolik berish haqida qaror chiqqan bo'lsa ham, bularni qabul qilish majbur emas, majburiyati yo'q uning. Ya'ni bular borib hozir birinchi navbatda hozir nima qilgan? Ya'ni qasamiyat qabul qilish kerak. Qasamiyat qabul qiladi, o'sha komissiyasi bor. Qasamiyat qabul qiladi va qasamiyat qabul qilmaguncha fuqaro qolgan hisoblanmaydi. Shuning uchun xohlagan paytda bular voz kechishlari ham mumkin. Ya'ni qo'liga olmaydi. Ya'ni olmasliklari mumkin. Olmasliklari mumkin. Lekin VNJ'larni qaytarib bermaydi. VNJ'larni ham bermasligi mumkin. Hozir bular shunga kuyinib yozyaptilar, tushunish bo'lsa. Ya'ni VNJ'ni yo'qotib qo'ydim endi, ya'ni o'sha orqadan. Endi sog'omon qolganiga kuyinish kerak hozir. Bu xursand bo'lish kerak aslida. Keyingi savol, 2012 yilda O'zbekistonda sudlanganman deyaptilar Jahongir aka. Lekin Rossiyaga bu yil borsam patent bermadi, shuni asos qildi. Bu qanday bu? Mana endi mana Rossiya tomonidan Botirjon aka, O'zbekiston tomonidan Jahongir aka. Bu bizda ko'p nima qilgan holat, ya'ni Rossiya bilan O'zbekiston o'rtasida shunaqangi bir ma'lumotlar almashish bo'lgan shartnoma bor. Ya'ni O'zbekistonda biror bir jinoyat javobga tortilgan bo'lsangiz, Rossiyaning o'sha ichki ishlar vazirligida bu haqida ma'lumot bo'ladi. Va mana shu sudlanganlik holati tugamagan bo'lsa, muddat tugamagan bo'lsa, Rossiyada eng uzoq 8 yil, o'sha Rossiya jinoyat kodeksining 5-chi moddasi bor. Ana shunda yozilgan. Ya'ni eng uzoq 8 yil, agar jarima bilan bo'lgan bo'lsa, 1 yil bo'ladi. Ya'ni 1 yildan 8 yilgacha umumganda. U jinoyatni og'irligiga qarab turib. Agar sudlanganlik holati muddat tugamagan bo'lsa, patent bermaydi. Nafaqat patent, RVP va VNJ fuqarolik bermaydi. O'sha sud hukmini va o'sha qachon ozodlikka chiqqan bo'lsa, shu berilgan hujjatini olib borib, ya'ni sudlanganlik holatini hisoblab isbotlash kerak, keyin beradi patentini. Endi qo'shimcha qilaman, shunga hozir ana shu xorijiy mamlakatlar O'zbekistonda o'sha yagona axborot markazida turadi, bu sudlangan, sudlanmagan haqida ma'lumot. Ana shundan ham ko'chirmalar so'rashyapti. Mana bu yerda sudlanmagan yoki sudlanganligi olib tashlanganligi. Endi sudlanganlikni olib tashlanganlik tasdiqlovchi sudda ajrimlar ham bo'ladi, shunaqa hujjatlar ham bor, shularni taqdim qilsa, mana men sudlanganman, to'g'ri, muddatlarni o'tib bo'lganman, jazoni o'tab chiqqanman, sudlanganlik muddatim tugadi, tasdiqlovchi mana yagona davlat xizmatlari markazidan olingan ma'lumotnoma bor, bundan tashqari bu yetarli bo'lmasa, ana shu o'zi sudlangan sudga borib ariza bersa, tegishli qarorlar chiqarib beradi, taqdim qilsa bo'ladi ularni.